Aziz vatandaşlar, muhacirattaki Uzbek jurnalisti İsmat Xushevnin Dünya Uzbekleri tili loyihasının navbatdagi soni yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 26 oktyabr 2018 yil. Jonajon vatanimiz O'zbekistonda juma tongi otdi. Ertalab soat 8 dan 5 daqiqa o'tdi. Biz yashab turgan Kanada va Amerika Qo'shma Shtatlarida esa payshanba oqshomi cho'kib, atrofni oqshom zulmat qoplab oldi. Hozir yarim tun, tungi 11 dan 5 daqiqa o'tdi. Biz esa odatdagidek O'zbekiston vaqti bilan yashaymiz va ijod qilamiz,
ko'rsatuvlar olib boramiz. Demak, muborak juma tongingiz qutlug' bo'lsin, aziz vatandoshlar. 25-oktyabr O'zbekiston militsiya xodimlarining kasb bayramini nishonladi. Shu munosabat bilan biz kechagi dasturimizda uzoq yillar O'zbekiston Ichki ishlar vazirligi qoshidagi ansamblga rahbarlik qilgan betakror iste'dod sohibi Ikromjon Bo'ronovning dilbar qo'shiqlari bilan boshlagan edik va kechagi dasturimizni ham Ikromjon Bo'ronovning Sen bahorni sog'inmadingmi ashulasi bilan tugatmoqchi edik, lekin bizda texnik sabablarga ko'ra dasturimizni Ikromjon Bo'ronovning ashulasi bilan yakunlay olmadik. Bugun mana shu ishni bajardik. Biz bugungi dasturimizni ham Ikromjon Bo'ronovning betakror ovozi bilan O'zbekiston xalq shoiri Abdulla Oripov she'riga bastalagan Sen bahorni sog'inmadingmi nomli mashhur she'rini kuyga solgan, ashula qilgan biz ana shu qo'shiqni sizga qo'yib berib bugungi dasturimizni boshlaymiz. Demak, yana bir marotaba O'zbekistonda mehnat qilayotgan militsiya xodimlarini kechagi kasb bayramlari bilan muborakbod etamiz. Ularning mashaqqatli lekin sharafli ishlarida omad, baxt va saodat tilab qolamiz. Demak, bugungi dasturimiz bilan tanishing, mavzularimiz bilan tanishing. Samarqandlik tadbirkor viloyat xodimining viloyat hokimining tadbirkorlar bilan uchrashuvida muammolar hal etilmayotganligidan nolidi degan sarlavha ostida Daryo nashrining surishtiruvi e'lon qilingan. Biz dunyo o'zbeklarida buni ko'chirib bostik. Bu yerda samarqandlik taniqli ishbilarmon Jamshid Shomurodov haqiqat izlab shahar prokuraturasiga 8 marta, viloyat prokuraturasiga 20 marta, bosh prokuraturaga 8 marta, xalq qabulxonasiga 10 marta, viloyat hokimi Erkinjon Turdimovga 3 marotaba murojaat qilganiga qaramay, uning masalasi tegishli idoralar tomonidan paysalga solinmoqda deb xabar beradi Daryo muxbiri Farhod Norbo'tayev. Biz bu masalaga qaytib, navbatdan tashqari maxsus ko'rsatuvlarimizning birini mana shu samarqandlik tadbirkor Jamshid Shomurodovning ariza va shikoyatlariga bag'ishlaymiz, chunki bu yigitning juda ko'p xatlari dunyo o'zbeklarida rus va o'zbek tillarida e'lon qilingan, unga nisbatan adolatsizlik qilingani haqida prokuratura maktublari bor bizda. Otanga bor, onangga bor qabilida davlat yo'l qo'ygan xatosini hech kim tan olgisi kelmayapti va bu tadbirkorning juda katta mol-mulki puli havoga savrilib turibdi. Lekin prokuratura bergan maktublarda, xatlarda, rasmiy xatlarda bu yigitga nisbatan adolatsizlik qilingani tan olingan. Bu haqda bizning dunyo o'zbeklarida ham bugun Daryodan ko'chirib bosgan materialda aytiladi. Biz bu masalaga yana qaytamiz. Samarqandda yangi ish boshlagan Surxondaryoning sobiq hokimi, bugungi kunda Samarqandda hokimlik qilayotgan Erkinjon Turdimov bu masalaga jiddiy e'tibor beradilar deb umid qilib qolamiz. Demak, navbatdagi dasturlarimizning birida maxsus biz mana shu Samarqanddagi tadbirkor yigitga nisbatan viloyat hokimligi va umuman mutasaddi idoralar tomonidan, hukumat va davlat tomonidan adolatsizlik qilayotgani haqida biz yana bu masalaga yana qaytamiz. Demak, ikkinchi sizga aytmoqchi bo'lgan xabarlarimizdan biri shuki
dunyo voqealari bizning nazarimizda eng muhim dunyo voqealaridan biri. Ikkitasi haqida hikoya qilmoqchimiz. Biri, demak, juda ko'p shov-shuv bo'layotgan Saudiya Arabistoni rasmiylari tomonidan, xususan xavfsizlik idorasi xodimlari tomonidan Istanbulda, Saudiya Arabistonining konsulligida amalga oshirilgan vahshiyona jinoyat. Ya'ni bu yerga konsullikka bir hujjat olish uchun kelgan avval Saudiya Arabistonida yashagan, keyinchalik Amerika Qo'shma Shtatlaridan siyosiy boshpana olib, Washington Post gazetasi bilan hamkorlik qilayotgan jurnalist Jamol ismli jurnalistning fojiona o'ldirilishi, vahshiylarcha o'ldirilishi mana hademay bir oy bo'ladi dunyo axborot ommalarining eng birinchi shov-shuvli maqolalari, xabarlari sirasidan tushmayapti pastga. Yangi nimalar chiqyapti? Tafsilotlar, dahshatli tafsilotlar. Biz yana bir maxsus dasturlarimizning birida bu masalaga yana qaytib, keyingi yangi tafsilotlar bilan birga sizga xabar qilamiz. Demakki, navbatdagi voqea shuki, O'zbekistonga bevosita aloqasi bor bu voqea Moskvadagi rayon sudlarining biriga Islom Karimovning o'g'li Pyotr Karimov tomonidan O'zbekiston havo yo'llarini sudga bergani haqida biz sizga oldin xabar qilgan edik. Ana shu sud nima bilan yakun topgani haqida, demak, BBC O'zbek xizmati e'lon qilgan yangi bir maqola matni bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Rossiya Islom Karimovning o'g'li sudga kelmadi. deb yozadi BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. O'zbekiston havo yo'llari bilan Pyotr Karimov sudgacha kelishib olgan. Bu haqda fuqarolik ishlari bo'yicha Tver tumani sudining raisi Denis Ivanov ma'lum qilgan. Pyotr Karimov O'zbekistonning hozirda marhum birinchi prezidenti Islom Karimovning birinchi xotinidan ko'rgan o'g'li bo'ladi. U 23 avgust kuni o'zining sobiq ish beruvchisi O'zbekiston havo yo'llarining Moskvadagi vakolatxonasidan maosh va tovon puli undirib berishini so'rab Tver tuman sudiga murojaat qilgan. Mazkur shikoyat arizasining qayd etilgani tuman sudining rasmiy saytida e'lon qilingan. 30 avgustdan boshlab da'vogarlarning murojaati ko'rila boshlagan. Sud majlisi 24 oktyabr kuniga belgilangan edi. Kecha bo'lib o'tishi kerak edi, kechadan avval kuni. Sud matbuot kotibi Anastasiya Djurko BBC ga mazkur ish ochiq sud majlisida ko'rib chiqilishini bildirgan edi. Soat 10:30 ga belgilangan sud majlisi 1 soat kechki boshlangan. Bu 24 oktyabr kungi majlis haqida xabar qilinyapti. Sudga qadar O'zbekiston havo yo'llari tomonidan vakil bo'lib kelgan yurist o'zini tanishtirishni istamadi, bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ladi. BBC muxbiri Sohiba Hayot. Pyotr Islomovich 2016 yilgacha bizda, ya'ni O'zbekiston havo yo'llarida ishlagan. O'z xohishi bilan ishdan ketgan. Bu holat hatto bahsli ham emas. Uni jamoa ichida hal qilish mumkin edi, dedi yurist. Avvalroq O'zbekiston havo yo'llarining matbuot kotibi Zumrat Shojalilova matbuotga bergan izohida tashkilot 10 oktyabr kuni Pyotr Karimovga u bilan sobiq xodim sifatida to'liq hisob-kitob qilingani to'g'risida bildiruv yuborganini bildirgan edi. O'zbekiston havo yo'llari yuristidan Islom Karimovning o'g'li qanday lavozimda ishlaganligi va u haqida ma'lumotlar so'radik. U havo yo'llari vakilining yordamchisi edi. Yaxshi inson, hamma qatori oddiy,
goh Toshkentda, goh Moskvada yashardi. Mana kecha ham Toshkentda edi. Agar tungi reys bilan Moskvaga kelmagan bo'lsa, sudga kelisham gumon. Zalda, yo'lakda men uni ko'rmayapman. Pyotr bugun sud bo'lishini yaxshi biladi. Keladigan bo'lganida allaqachon uni ko'rgan bo'lardik, deydi yurist. U O'zbekiston havo yo'llari Pyotr Karimovdan qancha qarzdor ekanligi haqidagi savolimizga javob berishni rad etdi. Sudga Pyotr Karimov ham uning vakili ham kelmadi. Denis Ivanov raisligida o'tkazilgan ochiq sud majlisida bor yo'g'i 4 kishi ishtirok etdi. O'zbekiston havo yo'llari vakili sudga hujjatlarini topshirgach, ko'rib chiqish uchun hakamga 10 daqiqa kifoya qildi. Fuqarolik ishlari bo'yicha Tver tuman sudining raisi Denis Ivanov da'vogar va javobgar tomonidan sudgacha bo'lgan kelishuv bitimi tuzilgani va taraflarning kelishuv to'g'risidagi hujjat sudga taqdim etilgani sababli mazkur ish to'xtatilganini e'lon qildi, deb xabar qiladi BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi yaqinda ish boshlagan muxbiri Sohiba Hayot. Demak, bu qoida shunaqa, sud qoidasi: birov bir idorani sudga bersa, sud uni qabul qiladi, o'sha idoraga ma'lum qiladi, sud kunlari belgilanadi, advokatlar tayinlanadi, yollanadi aniqrog'i. Sud jarayonida sudga qadar yoki sud paytlari agar da'vogar va arizachi, o'sha ish beruvchi hammasi agar kelishilsa, masalan, ish beruvchi suddan nimani qaytarib ol, mana biz senga shuncha pul beramiz, deydi va kelishuv bo'ladi. Bu xalqaro qonunlarda ham ko'zda tutilgan jarayon bu kelishuv. Demak, Pyotr Karimov oldin bu kompaniya unga bergan pulga ko'nikmay, ranjib, xafa bo'lib sudga murojaat qilgan Moskva shahridagi Tver rayon sudiga. Demak, keyinchalik bu voqea sudga bergani haqidagi xabar Ozodlik, BBC va Dunyo o'zbeklarida, O'zbekistondagi boshqa matbuot sahifalarida e'lon qilinganidan keyin bu gap nazarimda prezidentga yetib borgan, oliy rahbariyat bu masalani sudga qadar hal qilish topshirig'ini bergan va O'zbekiston havo yo'llari shoshilinch suratda Pyotr Karimov bilan uchrashib, u istagan pulni berishgan va shu bilan ish yopdi bo'lgan. Demak, eslatib o'tamiz aziz vatandoshlar, Moskvada Islom Karimovning Pyotr ismli o'g'li yashaydi. U O'zbekiston havo yo'llarida otasining vafotiga qadar ishlagan, keyinchalik uni nima uchundir ishdan bo'shatishgan. U o'z haqlarini yetarlicha pul ololmaganligini da'vo qilib, Moskva shahar Tver rayon sudiga murojaat qilganida, mana endi tuman sudi raisi Denis Ivanov kuni kecha 24 oktyabr kuni ikkala tomon ham o'zaro kelishuv bitimiga erishganlari uchun, ya'ni qancha pul istasa shuncha pulni bergan O'zbekiston havo yo'llari va ikki tomon bir-biridan rozimiz deb xayrlashib imzo shartnomani imzolashgan, ana shularni o'qib berdi. Biz ham Sohiba Hayot singlimiz BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri maqolasini o'qib berdik. Demak, Islom Karimov o'g'li Pyotr Karimovning O'zbekiston havo yo'llarini sudga bergani haqidagi da'vo arizasi shu bilan yopiladi, yo'qqa chiqadi. Pyotr Karimov O'zbekiston havo yo'llaridan rozi. Uni endi e'tirozi yo'q. Qancha pul bergan, necha million so'm yoki necha ming dollar, bu endi ikki tomonning siri, uni biz ayta olmaymiz, bilmaymiz. Demak, navbatdagi bugun biz siz bilan muhokama qilmoqchi bo'lgan yana bir masala, biz buni ham keyingi, hozir biz uni boshini aytamiz, avvalini. Qo'qonda kollejning bir necha xodimi o'quvchi qizlarni zo'rlashda gumonlanmoqda. Qo'qonda kollejning bir necha xodimi hibsga olingan. Farg'ona viloyat huquq tartibot idoralari Qo'qon shahridagi maxsus yengil sanoat kasb-hunar kollejida o'quvchi qizlar
jinsiy zo'rlanayotgani yuzasidan tergov boshladi. Ozodlik radiosining xabarini o'qib eshittiramiz. Ozodlikka Farg'onadagi bir necha manbadan kelgan bu xabarni viloyat huquq tartibot organlari ham tasdiqladi. Holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Bu haqda Bosh prokuratura ma'lum qiladi. Qo'qon shahar militsiyasining ozodlik suhbatlashgan xodimiga ko'ra, tergov doirasida kollej rahbari hibsga olingan. Kollej qorovuli, direktorning 2 o'rinbosari, bosh hisobchi va 5 tarbiyachi 3 kun hibsda ushlab turilgan, yaxshilab do'pposlangan va garov evaziga hech qayerga chiqmaslik sharti bilan qo'yib yuborilgan. Tekshiruvlar chog'ida kollejda o'lik jonlar, poraxo'rlikka oid faktlar o'rtaga chiqqan. Kollej rahbari o'z tanishlari va qarindoshlarini ishga olish orqali davlat mulki va davlat hisobidan ajratilgan millionlab so'm pulni talon-taroj qilganlikda ham gumonlanmoqda. Farg'ona viloyat Qo'qon shahar maxsus yengil sanoat kasb-hunar kollejining ismi sir qolishini so'ragan xodimiga ko'ra, salomatligida nuqsoni bor o'quvchilar o'qiydigan mazkur kollejda shu yilning 24-sentyabr kuni shahar prokuraturasi tomonidan anonim so'rov o'tkazilgan. So'rov natijalariga ko'ra o'qituvchi va kollej xodimlari so'roqqa chaqirtirilgan. Bunday so'rovning o'tkazilishiga kollejda o'qiydigan 16 yoshli qizning homilador bo'lib qolishi sabab bo'ldi. Anonim so'roq jarayonida boshqa qizlar ham jinsiy zo'rlash holatlarini yozib berishgan, deydi ozodlik suhbatlashgan kollej xodimi. So'rov ortidan shahar prokuraturasi shu yilning 15-20 oktyabr kunlari kollejning moliyaviy, tashkiliy va tarbiyaviy holati bo'yicha taftish o'tkazgan. Kollej direktori taron-tarojlik va mansab vakolatini suiiste'mol qilish, uning haydovchisi va kollej qorovuli yoshlar yetakchisi va ruhshunosi insoniy zo'ravonlikda ayblanib hibsga olingan. Qarang, ruhshunos bo'ladi-da har bir maktab internatda. Mana ruhshunosni o'zi jinoyatchi bo'lib chiqsa nima qilasiz? Gumonlanuvchilarning aksari tergov davrida garov evaziga ozod qilingan, kollej direktori esa hanuz qamoqda qolmoqda, deydi ismi ochiqlanmasligini so'ragan kollej xodimi. Farg'ona viloyat huquq tartibot organlarida ishlovchi mulozimning ozodlikka aytishicha, gumonlanuvchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining nomusga tegish, jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirish, 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish, mansab vakolatini suiiste'mol qilish va pora olish singari moddalar bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan. Ozodlik muxbiri jinsiy zo'ravonlikda gumonlanayotganlardan biri bilan suhbatlashishga muvaffaq bo'ldi. Ismi sir qolishini so'ragan gumonlanuvchi iddaosicha tergov davomida ular qiynoqqa solingan. 3 kunning ichida gumondor o'qituvchi va xodimlarini Qo'qon militsiyasi shu qadar urib qiynoqlarga solganki, qorovul va direktorning shopirini tez tibbiy yordam olib ketdi. Hatto yoshlar yetakchisini mayib qilib bo'yniga qo'yishdi. Baribir bu qabiqliklar erta-indin ochilsa kerak. Prezidentimizdan umid qilamiz, deydi gumonlanuvchilardan biri ozodlik bilan suhbatda. Xavfsizligini ta'minlash maqsadida ismisir qolishini so'rab. Ozodlik bog'langan kollej xodimasiga ko'ra, hozirda ta'lim muassasasining 80dan ortiq xodim va xodimalari ishga chiqmayapti. Ularning aksariyatidan ishdan bo'shash haqida ariza olingan. Farg'ona viloyat kasb-hunar ta'lim boshqarmasi tomonidan mazkur bo'shliqni to'ldirish uchun boshqa kollej va litseylarning o'qituvchilari bu joyga safarbar qilingan. Bu maxsus kollej bo'lgani uchun ham jarayonda qator muammolar tug'ilmoqda, deydi xodima. Ozodlik O'zbekiston bilim maskanlarida jinsiy zo'ravonliklar haqida hamisha muntazam ravishda xabar berib keladi. O'tgan yili Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi birinchi mehribonlik uyida tarbiyalanuvchilar zo'rlangani bilan bog'liq iddaolar yuzasidan jinoyat ishi ochilgan. Mehribonlik uyining o'nlab xodimi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 119 moddasining 4 qismi va boshqa moddalar bilan uzil-kesil 15 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Farg'ona viloyati sudining yopiq majlisidan Marg'ilon shahridagi birinchi mehribonlik uyi xodimlari voyaga yetmagan shaxsni tarbiya muassasasida jinoyatga jalb qilish, 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish,
voyaga yetmagan ojiz ahvoldagi shaxsni qiynash, 16 yoshga to'lmagan shaxsga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish, shuningdek ayolni o'z homilasini sun'iy ravishda tushirishga majburlash kabi jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topgan. Sudning bu hukmi jamoatchilikda noroziliklarga sabab bo'lgan va faollar bu shaxslarga nisbatan kuchliroq jazo choralari qo'llanishini talab qilib kelayotgan edilar, deb xabar qiladi Hurmat Bobojon, Ozodlik muxbiri. Demak, aziz do'stlar, biz Qo'qonda kasb-hunar kollejining bir necha xodimi, ularning direktori, ruhshunosi, shofyori va 5 nafar tarbiyalanuvchilarining hibsga olinishiga oid Ozodlik radiosi e'lon qilgan xabarni o'qib berdik. Bu judayam sharmandali holat. Qo'qonday hayo ibo beshigi bo'lgan Farg'onada, vodiyda qo'qonliklar, farg'onaliklar bolalarini sizlashadi. Hattoki shu qadar hayoli iboli joy, Marg'ilonni atroflari, o'tgan kunlardagi kumush bibi obrazi yaratilgan Marg'ilon, Qo'qon, Farg'ona, hayo ibolar maskani, vatani, beshigi bo'lgan bu diyorga nima bo'ldi? Nahotki Qo'qonday bir qadriyatlarimizni, azaliy o'zbek qadriyatlari gullab yashnagan axloq, odob, hurmat, e'tibor, mehr, muhabbat ularning hammasi Farg'onada mujassam edi-ku bir paytlar. Qo'qonday go'zal bir joyda, ta'lim maskanida bunday bidodliklar sodir bo'lishi bu umuman kechirib bo'lmaydigan holat. 27 yillik Karimov davrining asoratlari shu qadar bizni ma'naviyatimizni ham qamrab oldiki, mana sizga uning sekin asta ochilayotgan qirralari. Bu mavzuga albatta biz yana bir necha marotaba qaytamiz. O'ylaymizki, Qo'qon shahar prokuraturasi, Farg'ona viloyat prokuraturasi, umuman huquqni himoya qilish organlari bu o'quv dargohida sodir bo'lgan sharmandali holatlarni ipidan iynasigacha surishtirib, o'rganib, tegishli xulosalar qilishadi va har bir jinoyatga aloqador aybdor va gumondorlar qonunda ko'zda tutilganidek muqarrar jazolanadi deb umid qilib qolamiz. Shunday bo'lish kerakki, jazolanish kerakki bular butun Qo'qon xalqi, butun Farg'ona xalqi, butun vodiy, butun O'zbekistonga bu achchiq saboq bo'lishi kerak. Har birimiz uchun uyat. Men uchun ham shaxsan qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, jurnalist bo'lganimiz uchun ham juda uyat. Mana shunday holatlarni biz ko'ra bilishimiz, oldinroq ular haqida bong urishimiz kerak edi. Qo'qondagi jurnalistlarga uyat, Farg'onadagi jurnalistlarga uyat, Qo'qondagi huquq tartibot xodimlariga, Farg'onadagi huquq tartibot xodimlariga, O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasiga, Yoshlar ittifoqiga, umuman O'zbekistonni mulozimman degan adolatli, diyonatli odamman degan har birimizga juda qattiq uyat va sharmandalik holati e'lon qilinishi kerak. Bu hodisalarni o'qib berish bizni asabimizni buzadi, davleniyamizni, qon bosimimizni oshiradi va bularni muhokama qilishga majburmiz, ilojimiz yo'q. Qarang, direktorni shopirlari ham
kirib ketganlar ko'rpa to'shagini ichiga o'quvchilar bilan qarang. Uyatsizlar, muttahamlar, davlat sizlarga ishonib biringizni direktor, biringizni hisobchi, biringizni ruhshunos, yana boshqangizni tarbiyachi qilib oylik berib qo'ysa, siz esa mansabni, vazifani suiiste'mol qilib o'z imkoniyatingizdan foydalanib kollej o'quvchilarini zo'rlashga, ularni nomusini toptashga qanday qilib sizga bu vakolatlar berilgan? Bu umuman muhokama qilish ham odam uchun juda og'ir. Lekin ilojimiz yo'q. O'ylaymanki, Qo'qondagi bitta kollejda ro'y bergan bu adolatsizlik barcha qo'qonlik oliy o'quv yurtlariga aloqador bo'lmasa kerak. Lekin baribir hamma hushyor bo'lish kerak. Ayniqsa ota-onalar o'z farzandlarini hamisha ular bilan sirlashib yurishga, balog'atga yetgan qizlar onalariga hamma gapni hamisha aytib turishga o'rgatishimiz kerak, hushyor bo'lishimiz kerak. Hayo ibo haqida, azaliy qadriyatlarimiz haqida, axloq odob haqida ko'proq yoshlarga tushunchalar berishimiz, har xil kuch ishlatar, urdi, urush, so'kish, seks kinofilmlarini muntazam ko'rayotgan yoshlarni tartibga chaqirishimiz, ularga adabiyot, she'riyat ham borligini bu dunyoda o'rgatishimiz kerak, anglatishimiz kerak, ko'rsatishimiz kerak. Bir so'z bilan aytganda, Yoshlar Ittifoqi, Xotin-qizlar qo'mitasi, umuman har birimizning oldimizda bu borada juda katta mas'uliyatli vazifalar turibdi. Biz befarq bo'lmasligimiz kerak. Demak, aziz do'stlar, siz Kanadaning Toronto shahridan mustaqil jurnalist Ismat Xushovning mualliflik dasturlarini tomosha qilyapsiz. Biz bugungi dasturimizda Samarqanddagi tadbirkor Jamshid Shomurodovga nisbatan davlat va hukumat tomonidan qilingan adolatsizliklar hanuz o'z yechimini topmaganini, viloyatga kelgan yangi hokim Erkinjon Turdimov ham hattoki bu yigitni qabul qilib, uni so'zlarini tinglab xodimlariga topshiriq bergan, lekin ular otangga bor, onangga bor deb hech narsani hal qilmayotganligi haqida, bu Jamshid Shomurodovning arizalari oldin ham e'lon qilingan dunyo o'zbeklarida, bugun endi Daryo nashri bu bilan shug'ullanyapti. Lekin Samarqandning yangi hokimi Erkinjon Turdimov bu masalani o'z nazoratiga oladi deb umid qilamiz. Olmasa bo'lmaydi. Bu yerda juda katta pul, juda katta mablag' sarflangan o'sha qurilish obyektlariga. Ularda hammasi davlat tomonidan buzilgan, yo'q qilingan, prokuraturaning qarorlari bor. Adolatsizlik qilingan bu tadbirkorga nisbatan degan. Endi bu adolatni tiklash kerak. Ana shu haqda gapirdik. Islom Karimovning o'g'li Pyotr Karimovni O'zbekiston havo yo'llarini sudga bergani haqida oldin aytganidek, bugun ana shu sud nima bilan yakunlanganini sizga xabar qildik. Va nihoyat Qo'qondagi kasb-hunar kollejining direktori va bir necha xodimlari qizlarini, yoshlarini jinsiy zo'ravonlikka chorlagani uchun hibsga olingani haqidagi sharmandali bir voqeani o'qib berdik. Demak, aziz do'stlar, mana yarim soatda biz bugungi dasturimizni, mavzuyimizni mana shu yerda tugatamiz. Keyingi dasturlarimizda biz bir singlimizga va'da qilgan she'rni hozir o'qib berishga men tayyorlab qo'yuvdim, lekin bu voqealardan keyin birdaniga 180 gradusga o'zgarib biz yaxshi kayfiyat bilan she'r o'qiy olmaymiz hech qachon. Shuning uchun biz bugungi dasturimizni tugatishdan oldin 5 minut ko'pmas. Kecha bayram kuni bo'lgani uchun biz kecha o'qimadik.
Surxondaryo viloyat ichki ishlar bo'limi xodimi O'zbek Rembosi Xo'jaqulov Qahramon Husanovichning shikoyatlarini xatini Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Ixtiyor Abdullayev nomiga yozgan xatlarini o'qib berayotgan edik. Kecha bayram munosabati bilan biz ularning asabini buzmaslikka harakat qildik. Bugun yana bayram tugadi. Davomini o'qiymiz. Qurollar vaqtinchalik olib ishlatishga qonuniy hujjatlar asosida olgan edim. Bir vaqti narkomaniya va narkobizneslarning kuratorlari kuchlik qilib menga qasdan to'g'mat qilib soxta hujjatlar yig'ib meni tadbir o'tkazishimdan 2 soat qolganda 1994-yil 6-may kuni tushlikdan keyin viloyat prokurori o'rinbosari Ramazon Po'latov, viloyat prokurori Naimov Melis kabinetiga aldab chaqirishdi. Salomlashishga ulgurmay mendan so'rashdi. Viloyatda qaysi mansabdor shaxslarga, milliy xavfsizlik xizmati xodimlariga kompromat materiallaring bor? Hamma hujjatlarni menga bersang kelishamiz, deyishdi. Javob ham berishga ulgurmay viloyat milliy xavfsizlik xizmati raisi birinchi o'rinbosari polkovnik Zulfixorov, kapitan Bobrishov va 10 yaqin yuziga niqob kiygan xodimlar xonaga kirib kelib, sen qamoqqa olinding deb kulib gapirishdi. Niqob kiyganlarning 2 avtomat quroli qo'ndog'i bilan kallamning orqa qismi bo'yin tomonga zarba berib yiqitishdi. O'sha paytda yonimda avtomat pistoletim bor edi. Agar men jinoyatchi bo'lganimda shu zahotiyoq 10-15 MX xodimi va prokuratura xodimlarini otib o'ldirar edim va qotil bo'lar edim. Men o'z xohishim bilan qurolimni topshirdim. Ular qurolim borligini sezishmagan edi. Rembo Qahramon Xo'jaqulov qamoqqa olindi. Bugunga kelib uning qamalishiga majburlab sababkor qilingan guvohlarning bari zulm ostida yozishganini yozuvda va jonli videolarda oshkor aytishdi. Unga ish yuritgan xavfsizlik xodimlari ishning buyurtma ekanini ham shu tariqa tasdiqlashmoqda. Qurolning tezkor ishi uchun qonuniy olinganiga hujjatlar berilmoqda. Narkotik savdosiga aralashgan eng katta xavfsizlik xodimlari ishdan olinib, umrbod qamalmoqda. Ammo ularning dumlari bugungacha uning oqlanishiga, yurtiga xizmat qilishiga imkon berishmayapti. Demak, aziz do'stlar, biz bugun 26 oktyabrda, demak, mana shu yerga kelib tugatamiz. Demak, qahramonimiz Rembo viloyat Melis Afzalovmi, kim u? Obil prokuror, Surxondaryo obil prokurori tomonidan kabinetiga chaqirtirilib hibsga olinadi. Uni yonidagi qurolni o'zi topshiradi, lekin bu qurolni ular noqonuniy olib yuribdi. Qanday u operativ xodim bo'lsa, u qurol bilan yurishga qonuniy huquqi bor. Xullas, bu odamni o'zini qamashgan, mana sizga adolatsizliklar. Bu endi 94-yilni may oylarida sodir bo'lyapti. Buni davomini kelgusi sonlarimizda o'qiymiz. Eslatib o'taman, siz Surxondaryo viloyati tezkor xodimi Afg'onistonda narkotrafik bilan shug'ullangan MX xodimlariga qarshi kurash olib borgan jasoratli xodim alal oqibat o'zi 10 yil hibsda o'tirib chiqdi. Shavkat Mirziyoyev davriga kelib u chiqib, ozodlikka endi o'zini pok nomini tiklamoqchi, lekin uni oqlashga hech kim shoshilmayapti. U uzoq yillik tanaffusdan keyin nihoyat birinchi marotaba dunyo o'zbeklariga murojaat qilib, o'z arizasini Davlat xavfsizlik xizmati rahbari Ixtiyor Abdullayevga yetkazishimizni iltimos qildi. Biz bu arizani dunyo o'zbeklarida e'lon qildik. Mana bugun 5-chi dasturimizda 5-chi qismini o'qib berdik. Yana bir 10-15 qismlari bor shekilli. Bu juda katta 50 betdan iborat uning boshidan o'tgan adolatsizliklar haqida yozilgan xatning biz bugun 5-chi qismini o'qib berdik. Aziz do'stlar, siz
Demak, Kanadaning Toronto shahridan biz bugun gapiryapmiz va ko'rsatyapmiz. Siz bizni dunyoning qaysi burchagidan bo'lsangiz ham bilmadik, lekin siz bizni ko'rib turibsiz. Demak, siz barhayotsiz, biz ham barhayotmiz. Omad bizga yor. Biz hammangizga chin yurakdan bugungi muborak juma tongida yaxshi niyatlar tilab qolamiz. Navbatdagi dasturimizda ko'rishguncha hammalaringizga baxt va saodat tilaymiz. Omon bo'ling.